Qizim, senga gapiraman, kelinim san eshitib Bo'ldi, man o'labdi. Siz gapirib tushunib o'tiribman. Gapiring, savdosini Savdoni gapiring. ustida ko'rgan ekansiz. Boyagini to'g'ri aytdingiz. Otangizga rahmat, aldamadingiz. Chin gapirdingiz ichkariga. Yolg'on qo'shmadingiz. 64 niki aldadi, erta javobi ham bor-ku uni. Rahmat, rahmat. 64-yilmisiz? 64 mana. O'xshamaykansiz lekin, yosh ko'rinar ekansiz. Ha, 64 da o'xshamaydilar. Sinfdoshlarcha yoshroq siz ko'rinsangiz kerak. Ya sizlar ham yosh ko'rinayotganlar bormi? Ya ko'rishmaysizlar sinfdoshlar. Ya ko'rishamiz, kursdoshlar bilan 40 yilligimiz bo'ldi. Sinfdoshlar bilan o'tirib turamiz, sharsamiz, kursdoshlarga borib keldik. Mana Turamiz, Allohga shukr. Ha. Ishlaganmiz, va bu yengil ishlash. Qayerdan o'zizniki? Jinodan deyapman sizga. Jinodi qayerga? Shu jino arablardan qayerga bo'ladi? Arablardan. Kraska qanday ekan? Tiko berdingiz, xabarim. Ergashboy berdi Doimo ya. sizni ko'rib yuraman. Ergashboy yaxshi odam. Yo bilaman. Jino bilan o'zi yomon yo'q-ku. Ya, ya, yomon ko'rmaganman. Savdo qilaylik. Arablarni ham yomon bo'lmaydi. Rahmat Alloh. Xo'p, kraskasi qanday ekan? Yo'q, yo'q. Bittasi ko'rdi. Kechqurun bitta spichka yoqib ko'rasiz. Hozir bitta qaraylik, bo'ldi. Yo'q. O'laman aka. Qandoqsiz? Zo'rmisiz? Spichkadan ham chiqadi. Ha, urilgan ekan kalinki. 20 bilan o'taman. Hozir mana Rossiya tili bilan Artsiya bu tayin ochib qo'yinglar yangi kraska. Ha, hech nima qilmaydi mayli. Benzin bilan araytingda. Hop, rastvoriter bilan. Qarang, Bo'ldi. narxini bilib o'tma. Narxini kelishing tamom. Akbar aka, raqib kelsin, bo'ldi. Shunday aka. Keling, nechi pul qilib berasiz? Bo'latgan ko'ring. Nechi pul? Ayting. Yo'q, baland aytmang. Unday baland Ha, aytmang. siz Mang. endi mana. O'sha 8,5 ming yurganda nechi pul so'radim? Man insof sari o'zingiz ayting, bilgan ekansiz. Nechi pul so'radim? Eldicha so'radim. Endi uni yoqqa bu yoqqa nimalar ham bor ekan. Hech nimasi yo'q edi o'shani ham. Benzinga top toza. Kapotiga botdingiz, Yo, yo, yo. botdingiz. Arqa krilosi vakimchasi bor turibdi, tushtirish dedim. 23. 8,5 ming yurgan. 105 million so'radim, 115 million bo'lsa sotaman dedi aka. Keyin uni kimdir Surxondaryolik yigitlar 109 million so'radi. Bermadi, biron nima qo'shing dedi, bermadi. Sheyqda menga keyin kirib aytishdi, 109 million qildik Akmal aka, siz 105 qilgandi. Olib bering dedi. Men aytdim, o'zlari savdoni pishiraveringlar dedim. Siz bo'larini dangalni Bularni ayting. siz ayting, yo men yo ha deyman, yo yo'q deyman. Tamom. Bo'lmasa bitta guringni o'ziga Ana shu qo'yib yerda. beraman. Eshiting. Ismingiz nima edi? Sharobiddin. Sharobiddin aka, 110 dan pastga bitsa savdo qilaman. Mana ochiq dal guring. To'g'ri kelmaydi. Evet, dal guring. 110 dan pastga beraman desa savdo qilaman. 110 dan pastga to'g'ri kelmayman. Ya siz ham ayting-da endi bir narxni. Savdochi 15 ga bermadik. Keling, mana bunday bo'ladi-da, keling. 15 Qarang, ga siz bermadik. meni gapirtirdingizki, endi sizni gapingizni ham el eshitsin-da. Bu yoqqa balkim shu moshin, mana man to chiqquncha ko'p odam ko'rdiki, to'g'rimi? Kimdir man shu narxga bo'lsa ham olaman deb ichiga o'tgandir. Siz hozir bitta mani savdom to'g'ri kelmay indamay chiqib ketmang aka. Mushkulingiz oson bo'lsin. Soting, niyatni sotish uchun keldingizki. Agar juda bo'lmasa mayli aka, Instagramga nomeringiz bilan ham qo'yib beraman. Avvali soting. Yo'q, niyat sotish bo'lganki Nasib kelish, inshaalloh. to'g'rimi? Ya otam tengi odam ekansiz aka, yosh ko'rinar ekansiz. Umringiz ziyoda bo'lsin. Nechi pul qilib berasiz? Ayting. 20 bo'lsa, 120 deyapsizmi? Undan kami to'g'ri kelmaydi. 20 o'zim mingan mashina. Men nima qilaman? Bu namoz o'qiyman, aldab sizni nima ham qilaman man sizni. Sizni aldab Allohga nima Ya, deyman? ya, Siz ya. bir so'q- Otangizga O'zi rahmat. bir mana 138 millionga olib, tutasi оформлять 140 ga 150 ga tushdi. Nima qilaman sizga ana oxiri? Endi просто mana bu narxlar, narx-navo sal tayladida, sal buki tushganda yaxshilikka. Bo'lmasa Tushgani 150 ga yaxshilikka. tushdi mana shu mashina. Bitta hech nima bitta qo'ygan mana buni qo'ydik, tamom, boshqa. Chexol bilan rol qo'ygansizda, ha. Buni ham mana navirachi ishlab mana bundan ko'pirib taylayveradilar. Shuni almashtirmadim. Bo'lmasa mana almashtirib tudasida maskrovka qilib o'zim moykam Bo'l, tushundim aka. Qancha yurgan dedingiz? 28 ming. 28 Shuni ming. qilardim man shuni. Xo'p. Qilmayman shuni. Akalar ko'ringlar, bo'ldi, aytamiz aka. Keling bu yoqqa. Avvali sotaylik aka. Kemamdan tushib sizni kemangizga mindim, bo'ldi. Xo'p, 2023-yil Gentra abizlari bor. Benzinga kraskasi yo'q, родной. Gentra oxirida endi bu abizlar bor ekan. 120 million bo'lsa beraman deyaptilar. 28 ming yurgan. Agar kimgadir to'g'ri kelsa, menga puli kerak emas, akalar. Gentra olaman deb kelganlar bo'lsa ko'rsin. Endi bu yoqqa ham 12 ta viloyatdan kelyaptilar aka. Menga to'g'ri kelmasa, bular to'g'ri keladi. Agar olaman degan odam bo'lsa ko'rsin. 2023 28 ming yurgan abezlari bor. Gentra краска si yo'q, царапина si ham yo'q. 120 million bo'lsa sotaman deyapti ega. Ichimizga oluvchilar bormi, akalar? Menga puli kerak emas lekin. Olgandan sotgandan pul so'ramayman. Bormi ichimizga oluvchi? Aka, nomerni ayting, telefon nomeringizni ham qo'yaman. Ya, shart emas. Ya, ayting. E, Ya, shart emas. ayting. E, manga ja zarur emas undaqa. Omon bo'ling. Sog'. Omon bo'ling. Xafachilik yo'qmi? Yo'q, Chiqib yo'q, ketmay rahmat turing, sizga. bir 5-10 minut turing. Shu Matiz bir ko'ray, Asad.